aka, assalomu alaykum. Nima ish bor aka? Va alaykum assalom. Hormanglar. Ish bor edi. Siz ozgina baquvvatroq ekansiz. O'ziga o'xshagan bitta sherigi oling. Bo'ldi aka. Abdulaziz, ketdi o'tir. Tilingiz boshqa-yu, dilingiz boshqa. Manzilingiz boshqa, yo'lingiz boshqa. Ajab oyoq boshqa, izingiz boshqa. Assalomu alaykum. Biz ish tugatgan edik. Keyin safar ham sizlarni chaqiraman. Pastga buxgalterga uchrasanglar, pulinglarni berib yuboradi. Mehnatingizga rozi bo'linglar. Mayli aka, bergan pulingizga rozi bo'ling. Albatta keyingi safar kelib yana siz ishingizni qilamiz aka. Rahmat aka. O'g'lambek, Aka, Alixon bo'lsa keluvdim. xabarlashmasi ketib ko'chaga. O'zi u insonlar, kaprizli insonlardir. Mayli unda ertaga Uchrashuv belgilabdi. Aha. Ertaga ko'rishamiz. Bo'l, xo'p bo'ladi. Assalomu alaykum. Mumkinmi? Va alaykum assalom. Marhamat, o'tiring. Bizga mebellar ma'qul. Kecha shaxsan o'zim ham ko'rdim. Siz bilan Alixonmiz qurilish kompaniyasi shartnoma imzolashga tayyor. Rahmat aka. Tanishganimdan xursandman. Abdulaziz, kuzatib qo'ying. Xo'p bo'ladi aka. Bitta savolim bor. Kechagi qilgan ishingiz meni taajjublantirdi. Shunga ozgina tushunmadim. Aka qarang taqdirdi. Kecha sizga to'g'ri kelib qopman. Ba'zi bir insonlar ishi yurishib, ozgina puli ko'payib ketsa, opa-singlisidan, aka-ukasidan xabar olishni unutib qo'yapti. Men ham shu insonlarga o'xshab qolmay deb, kibrimni sindirish uchun bir oyda bir marta shunaqa ish qilib turaman. Sababi jigarlarimiz biz uchun juda qadrlidir. Ulardan xabar olib turishimiz kerak.